O'zbekiston tonnalab osh tamlab dunyoda rekord qo'ymoqda. Lekin ovqatdan o'lish bo'yicha ham dunyoda birinchi mamlakat bo'ldi. O'zbekistondagi har 100 ming o'limdan qariyb 900 tasiga aynan ovqat sababchi. Dunyo bo'ylab ham har 5ta o'limdan bittasi aslida zararli masalliq yoki noto'g'ri ovqatlanishga taqaladi. Jahonda har yili noto'g'ri ovqatlanish bois 11 million odam o'ladi. Bosh sabab juda ko'p tuz iste'moli. Tuz qon bosimini oshirib, yurak xuruji va insultga yetaklaydi. Yana bir sabab. Javdar, arpa yo zog'orani ham kam yeymiz. Aslida zog'ora va javdar foydali. Oz meva yeyish ham o'limni tezlashtiradi. Lekin O'zbekistonda mavsum payti meva sabzavot arzon. Biroq javdar yo zog'ora nonlari O'zbekistonda deyarli yo'q. Haddan oshiq tuz yeyish O'zbekiston va Xitoyda juda katta muammo. O'zbekistonda har 100 ming o'limdan 180 tasi tuzi ko'p ovqat tufayli. Fransiya, Ispaniya yoki Isroil esa kam tuz iste'mol qilib, sog'lom ovqatlanadi. Qaydam, o'zbeklar tuzni kamaytirsa, palov yoki somsa mazasi buzilar. Bo'pti, rahmat. Biroq sog'lom yashay boshlashadi.